Австралияда ko'rishda nuqsoni bor haydovchilar ham ko'chalarda qonuniy harakatlanish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Bunda ularga bioptik qurilmasi yaqindan yordam beryapti. Berlinda O'Connor ana shunday haydovchilardan. Daltonizm hamda yorug'likka o'ta ta'sirchanlik tufayli ko'zlarini haddan ziyod ko'p pirpiratadi. Bioptik qizil tusdagi spektr bilan boyitilgani hisobiga mijozga rangni aniq va uzoqni yaxshiroq ko'rish imkonini beradi. Bu esa alvon rangdagi stop signali, indikator, svetofordagi qizil va olov rangli uchqunlarni anglashda qo'l keladi. Endilikda yangi qurilma yordamida ko'rishda nuqsoni bor insonlar ham jamiyatning to'laqonli a'zosi sifatida hayotini birmuncha yengillashtirish imkoniyatiga ega bo'lmoqda.